Hayotimda birinchi marta o'sha kichkina bolaning ko'zlariga qaradim va butun olam o'zgarib ketdi. Haliyam esimda, o'sha kuzning izg'irinli kuni. Men o'zimning eski traktorimni tuzatayotgan edim, qo'llarim moyga botgan, yuzimga qora kuya surkalgan, atrof suv quygandek jimjit. Faqat uzoqdan qarg'alarning qag'illashi va shamolda daraxt shoxlarining shivirlashi eshitilardi. Shunda kutilmaganda itim bo'ribosarning hurishi boshlandi. Uning ovozi borgan sari yaqinlashib kelayotgan begona odamdan darak berardi. Men qoshlarimni chimirib, traktor ostidan boshimni chiqardim. Darvoza tomondan o'ziga qarab kelayotgan bir sarsonni ko'rib hayron qoldim. Bu taxminan 6-7 yoshlardagi, ustiga o'ziga kamida 2 razmer katta keladigan, yenglari buklab olingan eski kurtka, oyog'iga esa yirtila boshlagan krossovka kiyib olgan bolakay edi. Bolaning rangi quv o'chgan, ozg'inligidan ko'zlari kosasidan chiqib ketgudek kattalashib ko'rinardi. Ammo o'sha ko'zlarda qandaydir tushunib bo'lmas qat'iyat, hatto kattalarga xos jiddiylik bor edi. Bo'ribosar bolaga qarab irillab zanjirini tortardi, lekin bolakay itdan zarracha ham qo'rqmadi. U menga 10 qadamcha qolganda to'xtadi-da, kichkina, sovuqdan qizarib ketgan qo'llarini musht qilib turdi. "Amaki, itingizni ushlab turing. Menga siz bilan gaplashib olish kerak", dedi bola chiroyli, ammo dadil ovozda. Men moyli qo'llarimni latta bilan artib o'rnimdan turdim. Bo'yim bolaning oldida ulkan tog'dek ko'rinar, uning boshimni egib menga tikilishi ham kuchli ta'sirot qoldirardi. "Qaysi uydansan, bolam? Adashib qoldingmi?" so'radim qo'pol, ammo ichimdan bolaga achinib. "Bu yerda senga o'ynaydigan joy yo'q. Yo'qol, hozir itni bo'shatib yuboraman." Bola bir qadam ham orqaga chekinmadi. Katta kurtkasining cho'ntaklarini titkilab, g'ijimlanib ketgan 100 so'mlik pullarni chiqardi. "Men adashganim yo'q. Men sizni izlab keldim. Qishloqda eng boy, eng ko'p yerni egasi shu amaki deyishdi." Bola shunday deb nafasini rostlab oldi. "Menga ish kerak, amaki. Nima ish bo'lsa ham qilaman. Olmalaringizni terishaman, molxonangizni tozalayman, itingizga ovqat beraman. Faqat menga kunlik pul to'laysiz. Menga juda tez pul kerak." Men bolaning gaplarini eshitib, miyig'imda kulib qo'ydim. Qishloq bolalarining ba'zan shirinlik yoki o'yinchoq uchun mayda-chuyda ishlar so'rab kelishiga o'rganib qolgandim. "Sening yoshing nechada o'zi, polvon? Menimcha, sening eng katta ishing maktabga borib harflarni o'rganish. Qara, o'zing 10 kilogramlik bitta olmali yashikni qanday ko'tarasan? Bor uyingga bor, ota-onang xavotir olib yotibdi." Bolaning yuzidagi qat'iyat birdaniga so'ndi. Uning o'rnini chuqur, bolalar qalbiga xos bo'lmagan og'ir bir umidsizlik egalladi. Uning pastki labi titray boshladi, lekin yig'lamaslik uchun tishlarini qattiq tishlab oldi. "Mening dadam yo'q. O'tgan yili avariyada o'lib qolganlar", dedi bola yerga qarab. So'ng yana boshini ko'tarib mening ko'zlarimga tik qaradi. "Men ishlashim kerak, menga pul kerak. Siz tushunmayapsiz." Bu bolaning ko'zlaridagi dard oddiy bolalarcha injiqlik emasdi. Bu ilojsizlik, oxirgi chora izlayotgan insonga xos nigoh edi. Men o'z qattiqligim uchun biroz xijolat tortdim. Xo'p, mayli, isming nima o'zi?" dedim ovozimni biroz yumshatib. Dilmurod. Eshiting meni. Men senga hozir mana shu yerdagi shox-shabbalarni bir joyga to'plashni buyuraman. Lekin buning uchun senga pul to'lamayman, shunchaki 2 ta katta qizil olma beraman. Kelishdikmi? Pulni keyin ulg'ayganda ishlaysan." Dilmurod taklifni eshitib xafa bo'lganini yashira olmadi. U atrofga alanglab, keyin sekin mening oldimga keldi. Bolaning harakatlarida kutilmagan bir jiddiylik, hatto shoshqaloqlik bor edi. U mening eski yirtiq kurtkamning etagidan tortdi. "Amaki", dedi Dilmurod pichirlab, atrofga hech kim eshitmayaptimi degandek qarab olib. "Agar sizga ishchi kerak bo'lmasa, unda iltimos, mening onamga uylaning." Bu so'zlar qulog'imga xuddi yashin urgandek eshitildi. Men nima eshitganimni tushunmay qotib qoldim. "Nima deyapsan? Aqling joyidami, bola? Kim o'rgatdi senga bu gaplarni? Onang seni shu gapni aytish uchun jo'natdimi? Ahmoqlar, men sizlarga boylik ulashadigan tekinxo'r emasman." Ichimda g'azab qaynadi.
Men o'yladimki, qandaydir eridan ajralgan yoki beva qolgan ayol mening yerlarim va mulkimga ko'z olaytirib, kichkina bolasini qurol qilib shunday pastkash hiyla ishlatyapti. Ayollar hammasi bir xil, boylik uchun hech narsadan tortinmaydi, degan eski yaram yana yangilandi. Ammo Dilmurod mening g'azabimdan qo'rqmadi. Uning ko'zlaridan nihoyat o'zi tiya olmagan yoshlar tirqirab oqib tushdi. U mening tizzamni quchoqlab oldi. Yo'q, onam hech narsani bilmaydilar. Ular meni bu yerga jo'natmadilar. Dilmurod ho'ngrab yig'lab yubordi. Uning kichkina tanasi qaltirardi. Onam qattiq kasallar. Ular ertalabdan beri o'rinlaridan turolmay yotibdilar. Dori olishga pulimiz qolmadi. Qishloqdagi do'kondor amaki dori bermadi. Qachon qarzingni to'lasang keyin beraman dedi. Men ishlashim kerak edi, lekin siz ham ish bermayapsiz. Men bolaning so'zlarini eshitib, ichimdagi g'azab tarqab, uning o'rnini g'alati bir sovuqlik egallaganini sezdim. Bola yolg'on gapirmayotgan edi. Uning har bir so'zi qalb tubidan, haqiqiy darddan chiqib kelayotgandi. Unda uylanish haqidagi gapni nega aytding deb so'radim, ovozimdagi qattiqlikni yo'qotib. O'zim ham tushunmagan holda bolaning yoshlarini artib qo'ymoqchi bo'ldim, lekin qo'llarim moy bo'lgani uchun tortinib qoldim. Dilmurod yoshli ko'zlari bilan menga qarab, beg'uborlik bilan, ammo yurakni yirtib yuborgudek haqiqatni aytdi. Men kinolarda ko'rganman. Erkak kishi ayolga uylansa, unga g'amxo'rlik qiladi, uni kasalxonaga olib boradi, dorilar olib beradi. Sizning pullaringiz ko'p-ku. Agar onamga uylansangiz, onam o'lib qolmaydilar. Onam juda chiroyli, ular shirin ovqatlar pishiradilar, uyingizni tozalab beradilar. Iltimos, amaki, men o'zim ham sizga butun umr tekin xizmat qilaman. Faqat onam o'lib qolmasinlar. Bu so'zlar butun vujudimni zirqiratib yubordi. Men hayotimda juda ko'p qiyinchiliklarni ko'rganman, tabiatning injiqliklari bilan kurashganman, hosilimdan ayrilib qarzga botgan paytlarim bo'lgan. Lekin hech qachon bunday sof, bunday chorasiz va yurakni ezuvchi mantiq oldida o'zimni bunchalik darmonsiz his qilmagan edim. Mitti bolakay o'z onasining hayotini saqlab qolish uchun o'zini onasini taklif qilmoqda edi. Men bir zum qotib qoldim. Uzoq yillar o'z qobig'imga o'ralib, odamlarning dardidan uzoqlashgan edim. Ammo hozir qotib qolgan yuragim qayerdadir, juda chuqurda qattiq urishni boshladi. Bo'ldi, yig'lama, men bolaning yelkasidan ushladim. Onangning qayeri og'riyapti? Qanaqa kasal? Nega tez yordam chaqirmadinglar? Bizning uyimizda telefon yo'q. Qishloq vrachi opani kecha chaqirgandim, ular katta kasalxonaga olib borish kerak, ahvoli og'ir dedilar. Lekin onam puli yo'q odamni u yerda hech kim davolamaydi, yotib tursam o'tib ketadi dedilar. Bugun ertalab ko'zlarini ochmadilar, nafas olishlari juda sekin. Men traktorning ostidan asboblar qutisini oldim-da, uni chetga uloqtirdim. Miyamda qandaydir insoniy burch hissi uyg'ongandi. O'zim bilmagan odamlarga yordam berish odatimga yot edi, lekin bu bolaning ko'z yoshlarini ko'rib, uni shunday tashlab ketish vijdonsizlik bo'lardi. Keting, orqamdan yuring, dedim qat'iy ovozda. Qayerga? Dilmurod yoshlarini yengiga artib menga umid bilan qaradi. Uylanganimizga boramizmi? Men umrimda birinchi marta xiyol jilmaydim. Yo'q, polvon, uylanishga hali biroz tayyorgarlik ko'rish kerak. Avval borib sening o'sha chiroyli va mazali ovqat pishiradigan onangni kasalxonaga olib boramiz. Keyin ko'ramiz. Qani, qayerda yashaysanlar? Yo'l boshla. Dilmurodning ko'zlarida chaqmoqdek quvonch chaqnadi. U xuddi dunyodagi eng katta boylikni topib olgandek mening katta va qavarib ketgan qo'limga yopishib oldi. Men garajdan o'zimning eski Niva mashinamni o't oldirdim. Ular qishloqning qarama-qarshi tomoniga, asosan eski tashlandiq uylar joylashgan hududga qarab yo'l olishdi. Mashina eski, ammo baquvvat, qishloqning chekkasidagi o'ydim-chuqur tuproq yo'llar bo'ylab silkinib borardi. Mashina oynasidan kuzgi shamolning sovuq nafasi urar, yon o'rindiqda o'tirgan Dilmurod esa hayajon va qo'rquv aralash ko'zlarini yo'ldan uzmasdi. U kichkina qo'llari bilan mashina o'rindig'ini mahkam qilib olgan, onasi uchun qandaydir najot topganiga ishonishni xohlardi. Yana ozgina qoldi, amaki. Ana u qizil tomi ko'rinib turgan uydan keyin o'ngga burilamiz, dedi Dilmurod ishonchsiz ovozda. Men rulni burarkanman, atrofga sinchkovlik bilan razm soldim.
Qishloqning bu qismi asosan tashlandiq, ko'pchilik yashamaydigan xaroba uylardan iborat edi. Mashina g'ichirlab borib, peshtoqlari nurab tushgan, darvozasi o'rniga eski taxtalar qoqib qo'yilgan bir uyning oldida to'xtadi. Hovli devorlarining loyi to'kilib ketgan, atrofda qandaydir og'ir, kimsasiz sukunat hukm surardi. Men mashinadan tushdim, bunday sharoitda odam tugul jonivor yashashi ham qiyin ekanini etimni sovuq oldi. Mening 100 gektar yerim, dabdabali uyim, texnikalarim bor edi. Ammo shu qishloqning o'zida shunday nochorlikda yashayotgan insonlar borligi e'tiborimdan chetda qolgan ekan. "Yur, boshla", dedim Dilmurodga qarab, g'alati bir xavotirni his qilib. Hovli ichi toza supurilgan, ammo juda qarib ketgan edi. Bir burchakda bir nechta o'tin cho'plari terib qo'yilgan, eski kir yoyish arqonida bolaning bitta-ikkita kiyimlari shamolda tebranib turardi. Ular pastak eshigi qiyshayib qolgan uyga kirdilar. Uy ichi tashqaridan ham sovuqroq tuyuldi. Pechka bor edi-yu, lekin anchadan beri yoqilmagani yaqqol sezilib turardi. Zax va namlik hidi dimog'imga urildi. Xira yorug'likdagi mo'rtakkina kichkina derazasiga eski parda tutilgan xonaga kirishdi. Xonaning o'rtasida eski temir karavot, uning ustiga bir nechta yupqa ko'rpalar yopilgan edi. Karavot yonida kichkina stul, uning ustida yarmi ichilgan bir stakan suv va qandaydir arzon dorilarning qutisi turardi. Ko'rpalar ostida bir ayol yotardi. Uning nafasi shunchalik sekin va pichirlab chiqardiki, xonadagi sukunatni deyarli buzmasdi. Ayolning yuzi devor tomonga burilgan, qalin qora sochlari yostiqqa yoyilib tushgan edi. Dilmurod yugurib borib karavotning chetiga tiz cho'kdi. Oyijon, men keldim. Qarang, men doktor amakini emas, katta fermer amakini olib keldim. Ular bizga yordam beradilar, dori olib beradilar. Oyijon, ko'zingizni oching. Bola onasining sovuq qo'llaridan ushlab, yig'lamsirab pichirlardi. Ammo ayol qimirlamadi. Yuragim orqaga tortib ketdi. Men shoshilib ayolning yoniga keldim. "Ket, bolam, menga yo'l ber, men uning pulsini tekshirib ko'ray", dedim hayajonimni yashirishga urinib. Men ayolga engashdim va yuzini o'zimga qarab sekin o'girdim. Derazadan tushib turgan xira quyosh nuri ayolning oppoq, oqarib ketgan, darddan so'lgan, ammo hali ham o'zining go'zalligini yo'qotmagan yuzini yoritdi. Uning ko'zlari yumuq, kipriklari qaltirar, lablari qurib qolgan edi. Men ayolning yuzini ko'rgan zahoti xuddi uni kimdir elektr toki bilan urgandek bo'ldim. O'zim anglamagan holda orqaga tisarilib, stulni urib yubordim. Stul gumburlab yerga tushdi, undagi stakan chilparchin bo'ldi. Ammo men bu ovozni eshitmadim. Quloqlarim ostida faqatgina 10 yillik aks-sado, 10 yil oldingi qonli va alamli xotiralar chinqirardi. Bu ayol, bu qashshoqlikda, sovuq xarobada, o'lim yoqasida yotgan ayol muborak edi. O'sha muborak hayotimdagi yagona va eng katta muhabbati. Yoshligimni yoritgan, erta-yu kech tinmay ishlashga undagan kelajak rejalarimning yagona malikasi bo'lgan muborak. 10 yil oldin men qishloqning oddiy traktorchisi edim. Muborak esa qishloq maktabining eng go'zal, o'qituvchi bo'ladigan talaba qizi edi. Biz bir-birimizni aqldan ozgudek sevardik. Men katta to'y qilaman, seni malikalardek yashataman, deb tunu kun tinmasdim. Ammo taqdir shafqatsiz keldi. Muborakning ota-onasi yo'q, uni tarbiya qilgan amakisi qizni shaharlik, juda badavlat bir savdogarga majburlab uzatib yubordi. Men to'yni to'xtatishga urindim, amakisining uyiga yugurib bordim. Ammo boyvachchaning yollangan yigitlari meni shafqatsizlarcha kaltaklab, ko'chaga tashlab ketishdi. Muborak yig'lab-yig'lab oq libosda shaharga ketdi. Shundan keyin qalbimda muhabbat o'ldi. Uning o'rnini nafrat va faqat boyishga bo'lgan yovvoyi ishtiyoq egalladi. Pul hamma narsani hal qilar ekan, men bu qishloqning eng boy odami bo'laman, deb qasam ichdim va bunga erishdim ham. Ammo ayollarga, sevgiga bo'lgan ishonchimni umrbod qulflab qo'ydim. Muborak baxtli yashayotgan bo'lsa kerak, meni pulga alishdi, deb ichimdan uni yomon ko'rib, unutishga harakat qildim. Lekin hozir o'sha shaharlik boyvachchaga tekkan Muborak oldimda shu qadar darmonsiz, shu qadar yordamga muhtoj, eski karavotda jon berib yotardi. Demak, bolaning "dadam avariyada o'lganlar" degani o'sha shaharlik eriga tegishli edi. Erining o'limidan keyin uning boy qarindoshlari Muborakni ko'chaga haydab, qishloqdagi shu tashlandiq uyga qo'ygan bo'lsa kerak.
Men asta-sekin tiz cho'kib Muborakning karavoti yoniga cho'kdim. 10 yillik alam, 10 yillik sog'inch va hozirgi manzaradan paydo bo'lgan dahshat vujudimni titratib yubordi. Qotib ketgan ko'zlarimdan issiq, qonli yoshlar quyilib keldi. Men darmonsiz yotgan Muborakning yuzlaridan, yelkalaridan sekin ushlab, boshimni uning ko'kragiga qo'ydim va ho'ngrab yig'lab yubordim. Bu yig'i dardi ichiga sig'mayotgan, alamdan yonayotgan yovvoyi arslonning nidosiga o'xshardi. Muborak, jonim mening, nega bu ahvoldasan? Nima qilishdi senga? Pichirlab yig'lardim. Men seni malika bo'lib yashayapti deb o'ylagandim. Nega meni izlamading? Nega oldimga kelmading? O'limni xohlaganding-ku. Dilmurod amakining bu holatini ko'rib qotib qoldi. Bola nega bu ulkan odam birdaniga yig'lab yuborganini, nega onasining ismini aytib chaqirayotganini tushunmasdi. Amaki, siz oyimni taniysizmi? Deb so'radi Dilmurod yig'lamsirab. Men bolaga qaradim. Endi Dilmurodning ko'zlariga diqqat bilan tikildim. Bu ko'zlar Muborakning ko'zlari edi. Xuddi o'sha chuqur, ma'yus va chiroyli timqora ko'zlar. Taniyman, bolam, juda yaxshi taniyman. Men yoshlarimni shosha-pisha artib o'rnimdan sakrab turdim. Hozir hissiyotlarga beriladigan vaqt emasdi. Ayolning tanasi muzdek, nafasi juda zaif edi. Shu zahoti harakat qilmasam, o'zimning yagona muhabbatimni ikkinchi marta, bu safar butunlay yo'qotishimni tushundim. Bolam, tezda issiq kiyimingni kiy, onangni bu yerda qoldirmaymiz. Kasalxonaga ketamiz, hoziroq. Ovozimda harbiy komandonga xos qat'iylik bilan buyruq berdim. Men eski yubka ko'rpalarni Muborakning ustiga qalin qilib o'radim-da, uni xuddi kichkina qizaloqni ko'targandek yengillik bilan qo'limga oldim. Ayolning joni shunchalik zaif ediki, xuddi qushdek yengil bo'lib qolgandi. Men uni mahkam bag'rimga bosib hovliga otildim. Dilmurod ham yugurib, onasining dori solingan kichkina xaltachasini olib, orqamdan ergashdi. Men Muborakni ehtiyotkorlik bilan Nivaning orqa o'rindig'iga yotqizdim. Dilmurodni esa onasining boshini ushlab o'tirish uchun yoniga o'tkazdim. Mahkam ushla, bolam. Tez yuramiz. Men rulga o'tirib, mashinani bor kuchim bilan o't oldirdim. Dvigatel bo'kirib yubordi. Katta yo'lga chiqishimiz bilan men gazni oxirigacha bosdim. Tumanli va tuproqli qishloq yo'lida chang-to'zon ko'tarib, kasalxona tomon uchib borardik. Yo'lga qararkanman, tinimsiz pichirlardim. Chida, Muborak, iltimos, chida. Men seni bu safar ularga bermayman. O'limga ham bermayman. Men seni qaytarib oldim. Tuman kasalxonasiga yetib kelganimizda, men tormozni shunchalik qattiq bosdimki, mashina shinalari asfaltdan chinqirib yubordi. Men Muborakni ko'tarib olib, qabulxonaga qarab yugurdim. Shifokor, tezroq yordam bering. Reanimatsiyaga olinglar, deya butun kasalxonani boshiga ko'tarib baqirdim. Oq xalatli hamshiralar va shifokorlar zambil kolyaskaga yugurib chiqishdi. Muborakni zambilga yotqazishdi. Shifokor ayolning rangini ko'rib, darhol buyruq bera boshladi. Qon bosimi juda past. Tez kislorod ulang. Jonlantirish bo'limiga olinglar, tezroq. Muborakni katta oq eshiklar ortiga olib kirib ketishdi. Eshiklar Dilmurod bilan mening yuzimizga yopildi. Kasalxona yo'lagidagi sovuq skameykada yonma-yon o'tirgan ulkan fermer va kichkina bolakay. Dilmurod tinimsiz yig'lar, men esa uni katta issiq qo'llarim bilan bag'rimga bosib yupatishga urinardim. Qo'rqma, Dilmurod, sening onang juda kuchli ayol. U yashaydi. Men bunga yo'l qo'ymayman, derdim men, garchi ichimdan o'zim ham qattiq qo'rqayotgan bo'lsam-da. Dilmurod ko'z yoshlarini artib menga yuzlandi. Amaki, boya aytgan gapim esingizdami? Erim bo'lsa u qaraydi, dorilar olib beradi degandim. Onam tuzalib chiqsalar, ularga rostdan ham uylanasizmi? Shunda biz hech qachon och qolmaymizmi? Shunda hech kim bizni uyimizdan haydamaydimi? Men bolaning mo'rtak ko'zlariga qaradim. O'ziga o'xshab mehrga intiq, oila haroratiga muhtoj bu kichkina insonga qarab, qalbimdagi barcha sovuq muzlar butunlay erib bitganini his qildim. Yig'lamaslik uchun tomog'imga tiqilgan toshni yutib, bolaning peshonasidan o'pdim. Men onangga uylanaman, bolam. Agar u rozi bo'lsa, butun umrimni sizlarga g'amxo'rlik qilishga bag'ishlayman. Sen endi yetim emassan. Sening dadang o'zim bo'laman.
Oradan 1,5 soatdek uzoq muddat o'tdi. Reanimatsiya bo'limining og'ir oq eshiklari ochilib, xirurg shifokor charchagan qiyofada chiqib keldi. Men ham, Dilmurod ham birdek o'rnimizdan sakrab turdik. Shifokor peshonasidagi terni artib, niqobini pastga tushirgancha, charchagan, ammo qandaydir yengil tortgan qiyofada edi. Men yashindek uning oldiga borib, u yashaydimi? Ahvoli qanday? Nima bo'lsa ham, qancha pul ketsa ham to'layman, faqat unga hech narsa bo'lmasin, deb gumburladim. Shifokor chuqur xo'rsinib, yelkamga qo'lini qo'ydi. Xudoga shukr qiling. Yana yarim soat kechikkaningizda biz uni yo'qotgan bo'lardik. Bemorda kuchli pnevmoniya, zotiljam va o'ta og'ir darajadagi ochlik, darmonsizlik kuzatildi. Tanasida immunitet deyarli qolmagan, yuragi juda zaif urayotgan edi. Hozir barcha kerakli muolajalarni qildik. Sun'iy nafas berish apparatiga ulangan. Eng xavfli nuqtadan o'tdik. U yashaydi. Bu 3ta so'z, u yashaydi, qulog'imga dunyodagi eng go'zal musiqa bo'lib eshitildi. Yelkamdan tog' ag'darilgandek bo'ldi. Katta va qavarib ketgan qo'llarim bilan yuzimni to'sib, chuqur-chuqur nafas oldim. Ko'zlarimdan yana bir necha tomchi yosh to'kildi, ammo bu safar bu shodlik ko'z yoshlari edi. Dilmurod esa xursandligidan sakrab yubordi. Ura! Oyim yashaydilar. Amaki, siz bizni qutqarib qoldingiz. U kichkina qo'llari bilan mening ulkan oyog'imni quchoqlab oldi. Hali xursand bo'lishga erta, deya so'zda davom etdi shifokor qiyofasini jiddiylashtirib. Bemor uzoq muddatli davolanishga muhtoj. Qimmatbaho dorilar, vitaminlar va eng muhimi, yaxshi parvarish, tinchlik kerak. Reanimatsiyada yana 2 kun yotadi, keyin umumiy palataga olib chiqamiz. Hozircha oldiga kirish mumkin emas. Hamma dorilarning ro'yxatini bering. Eng qimmatini, eng yaxshisini yozing. Men hoziroq hammasini olib kelaman, dedim shoshilib. Dorixonalarni aylanib, ro'yxatdagi barcha dori-darmonlarni kasalxonaga topshirgach, men Dilmurodga qaradim. Bolaning ahvoli ham havas qilgudek emasdi. Qorni ochligidan yuzlari ichiga tushib, lablari qurib qolgan. Ustidagi eski kurtkasi esa unga hech qanday issiqlik bermasdi. Men uni ko'tarib mashinamga o'tkazdim. Qani, polvon, onangni shifokorlarga topshirdik. Endi senga qaraymiz. Erkak kishi bunchalik ozg'in va darmonsiz bo'lishi yaramaydi. Biz tuman markazidagi kiyim-kechak do'koniga kirishdik. Men umrimda birinchi marta yosh bolaga kiyim tanlayotgan edim. Dilmurodga eng qalin va chiroyli qishki kurtka, issiq botinka, yangi shim va qalin kozak olib berdim. Dilmurod yangi kiyimlarni kiyib oynaga qararkan, o'z aksiga ishonmay, quvonchdan yig'lab yuborishiga oz qoldi. Men uning jajjigina bo'yniga qizil sharfni o'rab qo'yarkanman, ichimdan qandaydir olovli haroratni, 10 yil davomida his qilmagan otalik mehrini tuydim. Keyin biz oshxonaga kirishdik. Dilmurod oldiga qo'yilgan issiq sho'rva va qovurilgan go'shtni xuddi yillab ovqat ko'rmagan odamdek ishtaha bilan paqqos tushirdi. Men unga qarab o'tirib, Xudoyimga shukronalar aytardim. Kechga yaqin biz mening katta hovlimga yetib keldik. Bu uy tashqaridan qaraganda saroydek hashamatli, g'ishtlari qizil, baland darvozali edi. Ammo hovliga kirishimiz bilan Dilmurod u yerning g'alati ekanini sezdi. Uy ichida qimmatbaho mebellar bo'lsa-da, hech qanday fayz yo'q edi. Hamma yoqni chang bosgan, oshxonada pishirilgan ovqatning hidi yo'q. Bu uyda ayol kishining qo'li tegmagani darhol bilinardi. Uyim biroz tartibsiz, dedim hijolat tortib. Men asosan dalada, traktor ustida yashayman. Bu yerga faqat uxlash uchun kelaman. Lekin endi hammasi o'zgardi. Men o'zimning yirtiq ish kiyimlarimni yechib, toza liboslarimni kiydim. Endi yovvoyi fermer emas, mas'uliyatli oila boshlig'idek ko'rinardim. Dilmurod katta televizor qarshisida uxlab qoldi. Men uning ustiga ko'rpa yopib qo'yarkanman, o'zimga o'zim so'z berdim. Endi bu uyda bolaning kulgisi eshitiladi. Endi bu oshxonada Muborakning qadamlari yangraydi. Men ularni hech kimga bermayman. 2 kundan so'ng kasalxonaning shinam, maxsus jihozlangan pullik palatasida. Men Muborakning oldiga faqat o'zim pul to'lab alohida palata tayyorlatgan edim. Oq choyshablarga burkangan karavotda Muborak asta ko'zlarini ochdi. Uning vujudida hali ham holsizlik bor edi, ammo nafas olishi ancha yaxshilangan, yuziga biroz qizillik yugurgan edi.
U ko'zlarini ochganda, karavoti yonidagi stulda boshini qo'llariga qo'yib uxlab qolgan meni ko'rdi. Ayolning yuragi qinidan chiqdek urib ketdi. U tush ko'ryapman deb o'yladi. Qanday qilib 10 yil oldin o'zi yig'lab tashlab ketishga majbur bo'lgan, qishloqning toshbag'ir fermeriga aylanib ketgan Bahodir uning yonida o'tiribdi. Muborak qaltiragan qo'llarini cho'zib, mening oq oralagan sochlarimga sekin tekkazdi. Men shu zahoti uyg'onib ketdim. Qizarib ketgan ko'zlarim Muborakning ochiq ko'zlari bilan to'qnashdi. Xonada shunday bir jimjitlik cho'kdiki, bu jimjitlik ichida bizning 10 yillik ayriliq iztiroblarimiz aks sado berardi. Muborak, ovozim titrab chiqdi. Men tiz cho'kib, uning sovuq qo'llarini yuzimga bosdim. Ko'zlaringni ochdingmi? Baxtim mening. Muborakning ko'zlaridan oqar yoshlar yostig'ini ho'l qildi. U yig'idan o'zini to'xtatolmasdi. Bahodir aka, nega bu yerdasiz? Meni qanday topdingiz, deya pichirladi u darmonsiz ovozda. Men sizning yuzingizga qaray olmayman. Meni kechiring. Jinni bo'lma, nimasini kechiraman? Men uning qo'llarini mahkam qisdim. Menga hammasini o'zing ayt, Dilmurod aytib berdi. U mening uyimga yugurib kelib, onam o'lyapti, unga uylaning, saqlab qoling, deb kelmasa, men seni qanday topardim? Qanday qilib shu ahvolda yashab kelding? Nega ering o'lganidan keyin menga bir og'iz xabar qilmading? Men seni bir umr kutdim-ku. Muborak yig'i aralash o'tgan 10 yillik azoblarni so'zlab bera boshladi. Bu voqealar mening qonimni qaynatib, mushtlarimni tugishga majbur qilardi. Sizni urib, qonga belab ketishgan o'sha mash'um kundan keyin men har kuni o'lim tiladim. Amakim meni majburlab Otabekka, marhum erimga erga berdi. Shaharga bordim, lekin u odam emas ekan. U ichkilikka, qimorga mukkasidan ketgan muttaham edi. Mening hayotim 4 devor ichidagi zindonga aylandi. Dilmurod tug'ilganda u o'z bolasiga ham qaramadi. Boyliklarini, uylarini hammasini qimorda boy berdi. Oxiri o'tgan yili mast holda rulga o'tirib, avariyaga uchrab o'ldi. Undan keyin uning aka-ukalari qarzlarini bahona qilib, bizni uydan quvib chiqarishdi. Hech narsasiz qoldim. Amakimning oldiga qaytay desam, u kishi vafot etgandi, hovlisini sotib yuborishgan. Oxiri shu qishloq chekkasidagi xaroba uyni ijaraga oldim. Sizning oldingizga borishga, yordam so'rashga g'ururim, nomusim yo'l qo'ymadi. Qishloqdagilar Bahodir juda ham boyib ketgan, qattiq qo'l bo'lib qolgan, ayollarga qayrilib ham qaramaydi, deyishgandi. Men sizning baxtli hayotingizni buzishni, o'zimning xorligim bilan sizga yuk bo'lishni xohlamadim. Lekin kasalim zo'rayib, o'lim yoqasiga kelganimda, mo'rtak bolam meni asrab qolish uchun nimalar qilganini endi tushunib turibman. Men Muborakning gaplarini eshitib qattiq xo'rsindim. Ahmoq qiz, g'ururingni deb o'lib ketishingga bir baxya qolibdi-ku. Men boylikni kim uchun yig'dim? Shu yerlarni kim uchun qildim? Hamma ishni qilib uyga kirsam, uyim huvillab yotsa, bu boylikning kimga keragi bor? Seni o'sha zolimlar qo'lidan o'z vaqtida tortib ololmaganim mening hayotimdagi eng katta aybim edi. Lekin endi bunday bo'lmaydi. Men endi seni va o'g'lingni hech kimga bermayman. Shu payt palata eshigi tars etib ochildi. Ichkariga bo'yi past, semizroq, ko'zlarida ayyorlik va yovuzlik uchqunlab turgan bir erkak bostirib kirdi. Bu marhum Otabekning ukasi Akmal edi. Uning orqasida ikkita bezori ko'rinishdagi yigit ham bor edi. Akmal qishloqda Muborakning kasalxonaga tushib qolganini, uni qandaydir boy fermer o'z qaramog'iga olganini eshitib, tezda yetib kelgan edi. Uning maqsadi yetim qolgan Dilmurodni qarindoshlik huquqi bilan tortib olib, akasidan qolgan oxirgi yer uchastkasini, Dilmurodning nomiga rasmiylashtirilgan kichik mulkni o'zlashtirish edi. "Ho, kelinposha, yaxshimisiz?" dedi Akmal kesatiq bilan palata o'rtasiga kirib. "Qishloqqa kelib, o'zingizga yangi o'ynash topishga ham ulguribsiz-da. Akamning ruhini qiynab, boylarni qo'yniga kiribsiz. Lekin unutmang, Dilmurod bizning qonimiz. Men jiyanimni bu yerda qandaydir begona traktorchining qo'lida qoldirmayman. Bolani hoziroq men bilan shaharga ketadi. Bolalar uyga topshirsam ham sizga bermayman." Muborak qo'rquvdan qaltirab ketdi va choyshabga burkandi. Men o'rnimdan sekin qo'zg'aldim. Yuzim toshdek qotgan, bo'yin tomirlarim bo'rtib chiqqan edi. Men Akmalga qarab asta qadam bosdim.
O'zimning ulkan gavdam bilan palatadagi chiroq nurini to'sib, uning ustida xuddi qora bulutdek qalqib turdim. Sen kimsan o'zi, chalaqursoq, dedim ovozimni balandlatmay, ammo shunday xavfli ohangdaki, orqadagi bezorilar bir qadam orqaga tisarilishdi. Men bolaning amakisiman, qonuniy qaramog'iga oluvchi shaxsman, dedi Akmal biroz tizlanib, lekin qaysarlik bilan. Siz kimsiz o'zi, bu yerda aralashasiz? Men bir harakat bilan Akmalning yoqasidan changalladim va uni yengilgina havoga ko'tardim. Akmalning oyoqlari yerdan uzildi, ko'zlari kosasidan chiqib ketayozdi. Yaxshilab eshitib ol, itvachcha, deb pichirladim uning yuziga qarab. Bu ayol mening bo'lajak xotinim. Dilmurod esa mening o'g'lim. Men shu qishloqning xo'jayini Bahodirman. Agar yana bir marta Muborakning yoki bolamning oldida shu sassiq aftingni ko'rsatsang, men seni traktorimning orqasiga bog'lab, butun dalani shudgor qilaman. O'ligingda itlarimga yedirib tashlayman. Tushundingmi? Akmal bo'g'ilib, nafasi yetmay boshini qattiq silkitdi. Men uni eshik tomonga uloqtirib yubordim. Yo'qol, hammang. Basharangni ko'rmay. Akmal va uning sheriklari palatadan qanday qochib chiqib ketishganini ham bilmay qolishdi. Xona yana osoyishta holatga qaytdi. Men Muborakning yoniga qaytib o'tirdim. Muborak menga qoyil qolib, yoshli ko'zlari bilan qarab turardi. U umrida bunday kuchli, bunday himoyachi erkakni ko'rmagan edi. Bahodir aka, siz bizni rostdan ham himoya qilasizmi, deb pichirladi u. Men cho'ntagimdan kichkina qizil baxmal qutichani chiqardim. Bu qutichani kecha kechqurun tuman markazidan sotib olgan edim. Qutichani ochdim, ichida oddiy, ammo juda nafis tilla uzuk yaraqlab turardi. Muborak, men 10 yil oldin aytishga ulgurmagan gapimni hozir aytaman. Men senga va Dilmurodga o'zimning familiyamni beraman. Uyimni o'z nomingga o'tkazib beraman. Qolgan butun umrimni faqat ikkalangizni baxtli qilish uchun sarflayman. Men toshbag'ir fermer emas, sen uchun eng mehribon er, o'g'ling uchun eng yaxshi ota bo'laman. Menga turmushga chiqasanmi, Muborak? Muborak quvonchdan, hissiyotlarning kuchliligidan yig'lab yubordi. U titrayotgan qo'lini uzatdi va men uzukni uning barmog'iga taqib qo'ydim. Eshik oldida bu manzarani ko'rib turgan Dilmurod chopib kelib, ikkalamizning bag'rimizga o'zini otdi. Dada, oyijon, qarang, mening ham dadam bor endi, deb qichqirdi bolakay baxtdan sarxush bo'lib. Barchasi ertakdagidek go'zal yakunlanayotgandek edi. Oldimizda issiq oila, yangi uy, baxtli hayot kutib turgandek ko'rinardi. Ammo taqdirning sinovlari hali tugamagan ekan. Palata eshigi taqillab, shifokor xavotirli yuz bilan kirib keldi. Uning qo'lida qandaydir tahlil qog'ozlari bor edi. U menga ma'noli qarab, yo'lakka chaqirdi. Men yo'lakka chiqqach, shifokor eshikni yopdi va og'ir xo'rsindi. Bahodir aka, sizni xafa qilishni xohlamasdim, lekin Muborakning chuqurlashtirilgan qon tahlillari javobi chiqdi. Vaziyat biz o'ylagandan ham jiddiyroq. Uning o'pkasida oddiy zotiljam emas. Shifokorning aytgan keyingi so'zlari tepamdan qaynoq suv quyib yuborgandek qildi. Endigina topilgan baxt va umid uchqunlari ustiga yana qop-qora bulut bostirib kelayotgan edi. Kasalxona yo'lagi. Oq devorlar, xlor hidi va yurakni siquvchi og'ir sukunat. Men shifokorning xavotirga to'la yuziga qarab, vujudimda qandaydir sovuq titroqni his qildim. O'z umrimda tabiatning ko'plab injiqliklariga, qurg'oqchilik va ofatlarga qarshi kurashganman. Ammo hozir tabiat bilan emas, ko'zga ko'rinmas, shafqatsiz o'lim bilan yuzma-yuz turganimni anglab yetdim. Bahodir aka, shifokor qo'lidagi rentgen va tomografiya qog'ozlarini ko'rsatdi. Muborakning o'pkasidagi holat oddiy pnevmoniya emas ekan. O'pkaning pastki qismida katta yiringlishish, abses va xavfli o'smaga o'xshash tugun aniqlandi. Uning organizmi uzoq vaqt ochlik va sovuqdan zaiflashgani sababli bu shish tez kattalashib ketgan. Agar zudlik bilan operatsiya qilinmasa, yiring yorilib qonga o'tadi, sepsis. Unda bemorni saqlab qolishning imkoni bo'lmaydi. Tomog'imga mushtday tugun tiqildi. Men devorga suyanib qoldim. Operatsiya qilinglar, nimani kutyapsizlar? Kasalxona qancha so'rasa, shuncha to'layman, dedim qat'iy ovozda. Shifokor og'ir xo'rsindi. Muammo shundaki, bizning tuman kasalxonamizda bunday murakkab operatsiyani amalga oshiradigan na uskunalar, na mutaxassislar bor.
Muborakni zudlik bilan Toshkentga Respublika xirurgiya markaziga olib borish kerak. U yerda eng kuchli professorlar bor. Lekin nima? Sabrim tugab borardi. Vaqtimiz juda kam. Hech bir soat ichida yorilishi mumkin. Bundan tashqari, u yerdagi operatsiya, reanimatsiya, qimmatbaho xorijiy dorilar va qon quyish katta mablag' talab etiladi. Bunga tayyormisiz? Hozirgi hisob-kitoblarga ko'ra, bu kamida $40,000 atrofida xarajat talab qiladi. Shoshilinch tibbiy yordam mashinasi bilan poytaxtga yetib borishning o'zi katta tavakkal. Men bir zum jim qoldim. $40,000. Qishloq sharoitida bu aql bovar qilmas darajadagi katta pul edi. Bankdagi hisobimda biroz jamg'armam bor edi, ammo bu summaning yarmini ham tashkil etmasdi. Barcha pullarimni texnika va urug'likka, shuningdek, yangi yerlarni o'zlashtirishga tikib yuborgandim. Ammo men bir soniya ham ikkilanmadim. Siz reanimobilni tayyorlang. Toshkentdagi professorlar bilan bog'laning. Pulni men bugun kechgacha topaman. Muborakni yo'qotishga haqqim yo'q. Men palataga kirmadim. Muborak va Dilmurodga o'zimning xavotirimni ko'rsatishni istamadim. Bolakay o'zining yangi otasiga umid bilan ishonib turgan bir paytda uning ishonchini sindirish mumkin emasdi. To'g'ri, o'zimning hovlimga, katta fermerlik xo'jaligimga bordim. Kuz shamoli qishloq ustida xazonlarni uchirib o'ynardi. Men o'zimning 100 gektardan oshiq unumdor yerlarimga, qator turgan 3 ta traktorimga, katta bug'doy omborlarimga qaradim. 10 yil davomida men o'zimning Muborakdan ayrilgan alamimni, dardimni shu tuproqqa ko'mgan edim. Bu yerlar mening ko'z yoshi va peshona terim bilan sug'orilgan. Bu traktorlar mening eng yaqin do'stlarimga aylangan edi. Boylikni yig'ish uchun kechalari uxlamaganman, qishning qahratoni, yozning jaziramasida tinmaganman. Ammo hozir bu boyliklarning barchasi bitta odamning, Muborak va Dilmurodning bir marta tabassum qilishiga, ularning bitta sog'lom nafas olishiga arzimasligini tushunib yetdim. Men qishloqning eng boy, ammo juda pishiq va shafqatsiz savdogari Tursunboyning uyiga bordim. Tursunboy azaldan mening yerlarimga xaridor bo'lib yurardi, lekin men hech qachon sotishga rozi bo'lmagandim. "Kela qol, Bahodir polvon", dedi Tursunboy meni ko'k choy bilan kutib olarkan, ayyorona jilmayib. "Eshigimni taqillatib kelibsanmi? Demak, boshqa ish tushibdi-da." "Gapni qisqa qilaman, Tursunboy. Menga naqd pul kerak. Bugun, hozir. Barcha yerlarimni, 3 ta traktorimni va chorva mollarimni sotaman. Faqat hovlim qoladi." Tursunboyning ko'zlari yaraqlab ketdi, lekin u spot tortib, o'zini jiddiy qilib ko'rsatdi. "Ey, shoshilma, jo'ra. Yer degani bugun aytib ertaga sotiladigan narsa emas, hujjatlari bor, kadastri bor. Keyin menga hozir yerning keragi ham yo'q edi. Lekin yordam tariqasida olishim mumkin, faqat sening aytgan narxingdan ancha arzon bo'ladi. Men tavakkal qilyapman, axir. Men uning hiylasini bilardim. Tursunboy yerni kamida 3 barobar arzon narxga olmoqchi edi. Mushtimni tugdim, lekin g'ururimni sindirib, rozi bo'lishga majbur edim. "Mayli. Qancha bo'lsa ham naqd ber. Hujjatlarni hoziroq notariusga borib imzolaymiz. Qolgan narsalarni keyin o'zing hal qilib olasan." Tursunboy o'zining g'alabasidan ichida qiyqirib yubordi. Bir necha soat ichida men o'zimning 10 yillik hayotimni, butun mol-mulkimni arzon garovga sotib, qo'limda qora sumkada naqd pul bilan kasalxonaga qaytib keldim. Endi men qishloqning eng boy odami emasdim. Faqat quruq hovlim qolgandi, xolos. Lekin men o'zimni dunyodagi eng boy odamdek his qilardim, chunki qo'limdagi sumka Muborakning hayotini sotib olish uchun yetarli edi. Kechga yaqin kasalxona hovlisida maxsus jihozlangan oq reanimobil turardi. Muborakni ehtiyotkorlik bilan mashinaga chiqarishdi. U kislorod niqobida, tomiriga osma ukollar, kapelnitsa ulangan holda yotardi. Dilmurodni men o'z mashinamga mindirdim, o'zim ham tez yordam mashinasiga hamroh bo'lib, Toshkent tomon yo'lga tushishdi. Yo'l uzoq va xavfli edi. Sirena chalib borayotgan tez yordam mashinasining orqasidan men o'zimning Nivasini ko'z uzmay haydab borardim. Yonimda o'tirgan Dilmurod uxlab qolgan, lekin hatto tushida ham, "Dada, oyimni bermang", deb pichirlardi. Tun yarmidan oqqanda Toshkentga, Respublika markaziga yetib keldik. Bizni professor jarrohlar jamoasi kutib turardi.
Muborakni zudlik bilan operatsiya xonasiga olib kirib ketishdi. Jarrohlik xonasining tepasidagi qizil chiroq yondi. Operatsiya ketmoqda. Men bilan Dilmurod sovuq kafelli yo'lakda qolishdik. Bu yerda vaqt xuddi muzlab qolgandek edi. Birinchi soat sekin o'tdi. Ikkinchi soat. Uchinchi soat. Men umrimda bunchalik qo'rqmagan edim. Yillar davomida Xudoga yolvormaganimni esladim. Zilday og'ir va qadoq qo'llarimni yuzimga bosib, ichimdan tasbih o'girardim. Ey, yaratgan egam, uni mendan olma. Men uni 10 yil kutdim. Uning mo'rtak bolasi bor. Men hamma narsamdan kechdim. Mayli, qolgan umrimni tilanchilik qilib o'tkazay, mayli, xor bo'lay, faqat uni yashat. Dilmurod uyg'onib mening tizzamga bosh qo'ydi. Dada, bolakayning bu so'zi yuragimni yondirib yubordi. Dilmurod menga ilk bor bunchalik ishonch bilan murojaat qilayotgan edi. Nega doktorlar buncha uzoq qolib ketishdi? Oyimga og'riq beryaptimi? Men bolaning ko'z yoshlarini artib, uni bag'rimga bosdim. Yo'q, o'g'lim. Shifokorlar onang ichidagi barcha yomon kasalliklarni olib tashlashyapti. Buning uchun vaqt kerak. Sen kuchli bo'lishing kerak. Erkak kishi o'z onasi va oilasi uchun kuchli bo'lish shart. Agar sen yig'lasang, onang buni sezib qiynaladi. Muskulchangni ko'rsat, qani menga. Dilmurod yig'i aralash jilmayishga urindi. Ikkita erkak. Biri endigina hayotni tushunib yetayotgan jajji bola, ikkinchisi hayotning achchiq chuchugini totib, yana muhabbatiga qaytgan ulkan chinor bir-biriga suyanib, mo'jiza kutishardi. 4-soat o'tdi. 5-soat. 6-soat boshlanganda asablarim dosh berolmay, operatsiya xonasi eshigi oldiga borib, u yoqdan bu yoqqa yura boshladim. Har safar hamshiralar qon yoki qandaydir asboblar ko'tarib chiqib kirganda, yuragim to'xtab qola yozardi. Nihoyat 7 soatga yaqin davom etgan amaliyotdan so'ng tepadagi qizil chiroq o'chdi. Eshik ochilib, ko'zoynak taqqan, yoshi ulug' professor chiqib keldi. Uning ko'k xalati terga botgan, yuzida esa o'ta og'ir charchoq bor edi. Men va Dilmurod uning oldiga yugurib bordik. Doktor, nafasim tiqilib qoldi, davomini so'rashga qo'rqardim. Professor niqobini yechdi va chuqur nafas olib, charchagan bo'lsa-da, yengil jilmaydi. Siz juda o'z vaqtida, so'nggi daqiqalarda olib kelibsiz. Shish yorilish arafasida edi. Biz o'pkaning zararlangan kichik qismini va o'smani to'liq olib tashladik. Amaliyot juda murakkab kechdi. Qon bosimi tushib ketgan paytlar bo'ldi. Lekin u kuchli ayol ekan. U kurashdi. Biz uni saqlab qoldik. Operatsiya muvaffaqiyatli o'tdi. Bu so'zlarni eshitganimda o'zimni tuta olmadim. O'zimning ulkan gavdamga, yoshimga qaramay, professorning qo'llarini mahkam qisib, hatto uning qo'lidan o'pib yuborishga tayyor edim. Dilmurod xursandligidan shifokorning etagidan tortib sakrardi. Rahmat sizga, vrach amaki, siz eng zo'rsiz. U hozir reanimatsiyada, dori ta'sirida uxlayapti, dedi professor tabassum qilib. Xudo xohlasa 1-2 kundan keyin o'ziga keladi. Unga juda ko'p mehr va tinchlik kerak bo'ladi. Endi xotirjam bo'lsangiz bo'ladi. Men yo'lakdagi o'rindiqqa o'tirib, Dilmurodni tizzamga oldim. Derazadan tashqariga qaradim. Toshkent osmonida tong ota boshlagan. Quyoshning ilk nurlari qorong'ulikni yorib chiqib kelayotgan edi. Endi men bilardimki, hayotdagi eng katta boylik bu sevgi va sadoqat. Butun umrlik mehnatim bilan qurgan imperiyamni bir lahzada yo'qotgan bo'lsam-da, bundan afsuslanmadim. Chunki o'zimning asl xazinamni, Muborak va Dilmurodni qaytarib olgandim. Va ular uchun hatto yana bir umrlik mehnat qilishga tayyor edim. Tong otib, quyoshning ilk nurlari kasalxona derazasidan oqib tushar, men esa Dilmurodni tizzamda uxlatib, o'sha yo'lakda o'tirardim. Shu payt ichimda bir tinchlik, bir xotirjamlik hissini tuydim. Go'yo 10 yillik iztiroblar, sog'inch va alam shu kasalxona devorlari ortida qolib ketgandek edi. Men endi yolg'iz emas edim. Mening kichkina bir oilam, himoya qiladigan insonlarim bor edi. Dilmurodning mayin nafasini tinglab, Muborakning operatsiyadan keyin o'ziga kelishini kutib, o'zimga so'z berdim. Bundan buyon umrimning har bir soniyasini ularga bag'ishlayman. Hech qachon ularni tashlab ketmayman. Hech qachon yolg'iz qoldirmayman. Bir necha soat o'tdi.
Dilmurod uyg'onib ko'zlarini ishqaladi. Dada, oyimchi. Ko'rishsa bo'ladimi? Uning ovozida hamon xavotir bor edi, lekin ko'zlaridagi umid uni tirik tutardi. Hozir, o'g'lim, hozir. Shifokor amaki ruxsat bergan zahoti onangni ko'ramiz. Men uni yupatishga harakat qildim. Oradan yana bir oz vaqt o'tgach, reanimatsiya bo'limidan hamshira chiqib, Muborakni umumiy palataga o'tkazganliklarini, hushiga kelganini aytdi. Yuragim shodlikdan to'lib toshib ketdi. Dilmurod bilan birga palata eshigini sekin ochdik. Karavotda Muborak oppoq choyshabga o'ralgancha yotardi. Uning rangi ancha yaxshilangan, ko'zlarida hayot nurlari qayta porlay boshlagan edi. Bizni ko'rishi bilan u kuchsizgina jilmaydi. Bahodir, Dilmurod, kelinglar deb pichirladi. Dilmurod yugurib borib onasining qo'lidan ushladi. Oyi, endi hech qachon kasal bo'lmaysiz-a. Endi biz doim birga bo'lamizmi? Uning so'zlari Muborakning ko'zlariga yana yosh keltirdi. Bu safar quvonch yoshlari edi. Men ham ularning yoniga bordim. Muborakning qo'lini ushlab peshonasidan o'pdim. Endi hammasi yaxshi bo'ladi, Muborak. Men sizlarga boshqa hech qachon zarar yetkazilishiga yo'l qo'ymayman. Bir umr birga bo'lamiz. Shifokorlar Muborakni yana bir necha kun kuzatuvda qoldirishdi. Uning ahvoli kundan kunga yaxshilanib bordi. Dilmurod bilan men kasalxonada navbatma-navbat tunab unga qarashdik. Men har kuni yangi meva-chevalar, shifobaxsh sho'rvalar olib keldim. Dilmurod esa onasiga ertaklar aytib kuldirishga harakat qilardi. Bu kasalxona kunlari bizni yanada yaqinlashtirdi. Men o'zimni haqiqiy ota, oila boshlig'i sifatida his qila boshladim. Bir hafta o'tgach, shifokorlar Muborakni uyga chiqarishga ruxsat berishdi. U endi mustaqil nafas olardi, yuragi, ruhi tetiklashgan edi. Faqat ko'p dam olish, to'yimli ovqatlanish va asabiylashmaslik kerak, dedi professor bizni kuzatib qo'yarkan. U juda baxtiyor ayol. Chunki yonida sizdek tayanchi bor. Bu so'zlar men uchun eng katta mukofot edi. Toshkentdan qishloqqa qaytayotganimizda Dilmurod yo'l bo'yi qo'shiq aytib, derazadan tashqariga qarab xursand bo'lib keldi. Muborak esa mashinaning orqa o'rindig'ida boshini yostig'iga qo'yib, ko'zlarini yumgancha jilmayardi. Qishlog'imizga yaqinlashgan sari yuragimda g'alati bir his paydo bo'ldi. Men endi boy emas edim. Yerlarim, traktorlarim, mol-mulkim qo'ldan ketgan edi. Lekin ichimda shunday bir yengillik, shunday bir baxt borki, uni hech qanday pul sotib ololmasdi. Hovliga kirib kelganimizda Muborak atrofga qaradi. Mana endi bu yer bizning uyimiz, dedim unga qarab. Bundan buyon bu uyda faqat mehr va quvonch hukm suradi. Muborak ko'z yoshlarini artib, men shuncha yil nega senga kelmagan ekanman, Bahodir? Nega o'z g'ururimni, qo'rquvimni yengib o'tolmadim, dedi. Endi o'tmishni o'ylamaylik, dedim men. Oldimizda butun bir hayot turibdi. O'sha kundan boshlab hayotimiz butunlay o'zgardi. Men ertalab barvaqt turib qolgan kichik tomorqamga ishlov berardim. Endi yirik fermer emas, oddiy dehqon edim, lekin mehnatimdan zavq olardim. Dilmurod maktabga bordi, uyga kelganda dadasi bilan bog'da ishlashdan, traktorning kichik modellarini yasashdan zavqlanardi. Muborak esa uyni o'z mehr bilan to'ldirdi. Uning pishirgan ovqatlarining hidi butun hovlini tutar, kechqurunlari uchalamiz birga o'tirib choy ichardik. Dilmurod har kuni kechqurun, dada, ertaga ham birga bo'lamizmi, deb so'rardi. Men esa, ha, o'g'lim, endi har doim birga bo'lamiz, deb javob berardim. Bir kuni Tursunboy mening oldimga keldi. U ancha o'zgargan, yuzida bir pushaymonlik alomati sezilardi. Bahodir, men noto'g'ri ish qilibman, dedi u. Seni qiynab yerlarni arzonga olganimdan beri ko'nglim tinchlanmayapti. Sen haqiqiy erkak ekansan. Hammasini sevging uchun qurbon qilding. Mana yer hujjatlaringni qaytarib beraman, lekin traktorlarni ishlatib turishim kerak, daromadini bo'lishamiz. Men hayron qoldim. Bunday muruvvatni kutmagan edim. Tursunboy, rost aytasanmi? Ha, rost. Men ham insonman-ku. Sening bu jasorating butun qishloqqa o'rnak bo'ldi. Odamlar endi seni yanada hurmat qilishadi. Shu tariqa yerlarimning bir qismi qaytib menga o'tdi. Men yana sekin-asta xo'jaligimni tiklay boshladim, lekin endi boylik uchun emas, oilam uchun ishlardim.
Oradan bir necha oy o'tdi. Qishloq maktabida kichik bir tantana bo'lib o'tdi. Dilmurod 1-sinfni a'lo baholarga tugatgandi. O'qituvchisi uni sahnaga chiqarib, Dilmurod sinfimizning eng tirishqoq o'quvchisi deb maqtadi. Muborak bilan men zalda o'tirib, faxr bilan qarsak chaldik. Dilmurod sahnadan bizga qarab jilmaydi. Uning ko'zlarida endi yetimlik, xo'rlik yo'q edi. U baxtli va ishonchli bola edi. O'sha kuni kechqurun uyda dasturxon atrofida o'tirib choy icharkanmiz, Dilmurod to'satdan jiddiy tus oldi. Dada, oyi, men sizga bir sir aytmoqchiman deb qo'ydi. Nima gap, o'g'lim deb so'radim. Men sizni o'zimning haqiqiy dadam deb bilaman. Bilasizmi, men kichkinaligimda Xudodan so'ragan edim. Menga bir dadamni ber deb. Xudo mening duolarimni eshitdi. U menga sizni yubordi. Bu so'zlar tomog'imga bir narsa tiqilib qolishiga sabab bo'ldi. Men yig'lab yubormaslik uchun o'rnimdan turdim-da, Dilmurodni bag'rimga bosdim. Muborak ham ko'z yoshlarini artib bizga qo'shildi. Shu kechasi biz uchalamiz bir-birimizni mahkam quchoqlab, dunyodagi eng katta boylik bu muhabbat va oila ekanini bir bor his qildik. Hovlimizda endi doimo qushlar sayrar, Dilmurodning kulgusi eshitilib turardi. Men har tong uyg'onganimda yonimda Muborakning mayin nafasini his qilardim. Har safar uning ko'zlariga qarasam, 10 yil oldingi muhabbatimizning o'chmagan olovini ko'rardim. Vaqt o'tgan sari Muborakning rangi joyiga keldi. U yana o'sha go'zal, o'sha mehribon ayolga aylandi. Endi u nafaqat mening xotinim, balki butun qishloqning hurmatiga sazovor bo'lgan mehribon ona edi. Men hali ham yerga ishlov berardim, lekin endi traktorda yolg'iz emas, yonimda Dilmurod bilan birga. U kichkina qo'llari bilan rulni ushlashga, menga taqlid qilishga harakat qilardi. Katta bo'lsam, dadamga o'xshab eng zo'r fermer bo'laman, derdi u. Yo'q, o'g'lim, deb javob berardim men. Sen mendan ham zo'r, mendan ham baxtli odam bo'lasan. Chunki sening qalbingda mehr va jasorat bor. Sen kichkina bo'lsang-da, butun bir oilani qutqarding. Yillar o'tib Dilmurod o'smir bo'ldi. U qishloq maktabini eng yaxshi baholarga bitirib, shaharga o'qishga ketdi. Muborak bilan men uni kuzatar ekanmiz, ko'zimizda yosh, qalbimizda g'urur bor edi. Ota, ona, men albatta qaytib kelaman. Va qishlog'imizga yanada ko'proq foyda keltiraman, dedi u. Ishonamiz, o'g'lim, deb pichirladi Muborak. Yo'ling ochiq bo'lsin. Hovlimiz huvillab qolgandek tuyulsa-da, Muborak bilan men endi bir-birimizga yanada yaqinroq bo'lib qoldik. Kechqurunlari katta ayvonda o'tirib, yulduzlarga qarab o'tmishni eslardik. Esingdami, o'sha kuni Dilmurod traktor ostidan seni topib kelganida nima deganding, deb so'rardi Muborak jilmayib. Unga yo'qol, hozir itni bo'shatib yuboraman, degandim, kulib yuborardim men. Lekin u sendan qo'rqmadi. Chunki uning qalbida kuchli iroda va onasiga bo'lgan cheksiz muhabbat bor edi. Muborak boshimni silardi. Xuddi otasi kabi, derdi u. Shu yillar ichida men tushundimki, baxt bu boylikda yoki mulkda emas, balki sevgan insoning bilan birga qarishda, farzandingning muvaffaqiyatini ko'rib quvonishda ekan. Men bir paytlar toshbag'ir, hisiz deb atalgan odam edim. Ammo kichkina bir bolaning mening onamga uylaning degan so'zlari mening yuragimdagi muzlarni eritib, hayotimni butunlay o'zgartirib yubordi. Endi men dunyodagi eng baxtli odamman. Chunki mening Muborakday sodiq rafiqam, Dilmurodday jasur va mehribon o'g'lim bor. Va men ularni butun qalbim bilan sevaman. Hayot davom etar ekan, bizning hikoyamiz qishloqda afsonaga aylandi. Toshbag'irning yuragini kichkina bir farishta yumshatdi, deb gapirishardi odamlar. Men esa ularning aytganlari rost ekanini bilardim. Chunki farishtalar ba'zan kichkina bolalar qiyofasida eng umidsiz paytda hayotimizga kirib keladi. Ularning birgina samimiy iltimosi, birgina qarashlari butun dunyoni o'zgartirib yuborishi mumkin. O'shanda men buni tushundim va umrimning oxirigacha shu tushuncha bilan yashadim. Sevgi, fidoyilik va oila bu dunyodagi eng buyuk xazina. Va bu xazinaga ega bo'lgan odam hech qachon kambag'al bo'lmaydi. Dilmurod universitetni tamomlab qishloqqa qaytib keldi. U o'qigan, zamonaviy bilimlarga ega yigit bo'lgandi. Endi dadamning orzularini ro'yobga chiqaraman, derdi u. U qishloq xo'jaligini yangi texnologiyalar bilan rivojlantirdi, yoshlarga ish o'rinlari yaratdi.
Men esa endi qarib qolgandim. Ammo hali ham har kuni ertalab o'rnimdan turib, hovlida aylanardim, Dilmurodning ishlarini kuzatardim. Muborak bilan qo'l ushlashib dalalarga chiqardik. Qara, Bahodir, bu yerlarning barchasini o'g'limiz gullatib yubordi, derdi Muborak ko'zlari porlab. Ha, Muborak. U bizning faxrimiz. U bizning muhabbatimizning mevasi, deb javob berardim men. Bir kuni Dilmurod uyga kelib bizni bag'riga bosdi. Oyi, dada, men uylanmoqchiman, dedi u. Qizning ismi Lola. U juda mehribon va aqlli. Muborak bilan bir-birimizga qaradik. Ko'zlarimizda quvonch yoshlari. O'g'lim, baxtli bo'lgin, dedim men. Bizning boshimizdan kechirgan qiyinchiliklar senga saboq bo'lsin. Sevgingni asra, oilangni himoya qil. Dilmurodning to'yi qishloqda katta tantana bilan o'tdi. Butun qishloq yig'ildi. Men o'sha kuni Dilmurodga qarab, uning kelajakdagi baxtli hayotini ko'rgandek bo'ldim. U endi kichkina emas, oilaning tayanchi bo'lgan yigit edi. Oradan yillar o'tib, Dilmurodning ham farzandlari bo'ldi. Muborak bilan men bobo va buvi bo'ldik. Hovlimiz yana bolalarning kulgisi, chinqirig'i bilan to'ldi. Men ularga Dilmurodning kichkinaligidagi ertaklarini aytib berardim. Bilar edingizmi, sizning dadangiz bir paytlar kichkina bolaligida mening oldimga kelib, "Amaki, onamga uylaning" degan edi, deb boshlardim har safar. Bolalar katta-katta ko'zlarini ochib bu ertakni tinglashardi. Dilmurod esa burchakda jilmayib o'tirar, keyin kelib meni quchoqlardi. "Rahmat, dada. Hammasi uchun rahmat", derdi u. Hayotning oxirgi sahifalari ham sekin yopila boshladi. Muborak bilan men endi juda qarib qolgandik. Ammo haligacha qo'l ushlashib hovli bo'ylab sayr qilardik. O'sha kuzgi kunlarni, sovuq xarobadagi bir burda nonni, kasalxona yo'laklarini eslab, bir-birimizga qarab jilmayardik. "Qarang, Bahodir. Hayot qanday go'zal ekan-a", deb pichirlardi Muborak. "Ha, Muborak. Chunki biz uni muhabbat bilan to'ldirdik", deb javob berardim men. Va men har kuni shukronalik bilan Xudoyimga duo qilardim. U menga ikkinchi imkoniyatni, oila baxtini his qilish nasib etgani uchun. Va bilardimki, mening yuragimda abadiy yashaydigan eng katta haqiqat bu: sevgi barcha to'siqlarni yengadi, hatto eng qattiq toshbag'irni ham eritadi. Mening onamga uylaning degan kichkina bir bolakayning iltimosi butun umrimning mazmuniga aylandi. Va men bundan hech qachon afsuslanmadim. Chunki haqiqiy baxt aynan shu iltimosning ichida yashiringan edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Qissadan o'zingizga kerakli xulosani chiqardingiz degan umiddamiz. Tutash taqdirlar kanaliga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Keyingi hikoyalarda ko'rishguncha sog' bo'ling.